San qanaqa qilib homilador bo'lding? 5 kunlik bazm. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Keldingmi, do'st? Bola mandan bo'lishi mumkin Ketaring emas. ham bor. Nimalar deyapsiz? Bu bola mandan bo'lishi mumkin emas. Yo men gunohkor? Tushunmadim, bu nima deganingiz? Axir qanaqasiga sizdan bo'lishi mumkin emas? Qanaqa qilib homilador bo'lding? Menga qara. 5 kunlik Kimdan orttirib olding bolani? Kimniki bo'lardi? Sizniki, O'ktam aka. Ketaring ham. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Bunday bo'lishi mumkin emas. Bilmamsizmi, yo men gunohkor? O'ktam aka, nimalar deyapsiz? Nimasiga tushunmaysiz? Axir buni tushunmaydigan joyi yo'q-ku. Men bolali bo'lolmayman. Men bepushtman. Qanaqa qilib san homilador bo'lishing mumkin? Sekin. Nima? Qanaqasiga? Odamlar. Qoringda kimni bolasi? To'g'risini ayt menga. Bu qanaqa savol bo'ldi, O'ktam aka? Kimniki bo'lardi? Axir albatta siznikida. Voy, menga qara. Men senga yana bir marta takrorlayapman. Men bu bolali bo'lolmayman. Ha. Ani Odil oringda aralashib yuruvdi, to'g'rimi? Nimalar deyapsiz? Qanaqa Odil? Kelin, kim o Odil? Tushuntirib bera olasizmi? Oyijon, u meni hamkasbim. Oyijon, bunday ishonmasam ham. Hech bo'lmasa siz menga ishoning, oyijon. Daryo o'ngdan chapga oqmaydi. Menga qara. Menga Ket bu yoqqan uydan. sizga yoqmaydi. Ket. Men yomonni Nega axir menga yaxshi ishonmaysiz? ko'rgan. Yo'qol deyapman. Sizdan buni kutmagandim, O'ktam aka. Boqmaydi. Shunaqa dardingiz bor ekan. Nimaga avvalroq aytmagansiz? Nimaga mendan yashirgansiz? Menga yoqqan sizga yoqmaydi. Men yomonni yaxshi ko'rganlar. Bitmas dunyoning